Tefal brendi хозяйственный пылесос, чистый Fransiyani сборка si. Xarid qilishingiz uchun uchta sababni sanab beraman. Birinchi sabab, bu uni o'zini sinfida eng tovush past пылесос hisoblanadi. Ya'niki eng tovush past deganimda ham, agarda sizni uyingizda chaqaloq yoki kichkina bola uxlayotgan bo'lsa yoki tepasida turib telefonda gaplashsangiz ham, sizga umuman xalaqit bermaydi. Tovushini ham manimcha eshitayotgan bo'lsangiz kerak. Ikkinchi sababiga to'xtaladigan bo'lsak, магнитный motor плюс HEPA filtr. HEPA filtr asosan changlarni, uyingizdagi, xonangizdagi changlarni 99% ga o'zini ichida konteynerga tushirishga asosiy omillardan bittasi hisoblanadi. Uchinchi sababiga to'xtaladigan bo'lsak, uni универсальный насадка si. Ya'niki boshqa brend пылесос larda насадка ga ahamiyat bersangiz, bitta точка asosan tortish kuchi mana shu yerdan chiqadi. A bunda esa hamma tortish kuchi весь насадка bo'ylab chiqqanni hisobiga sizni пылесос qilayotgan maydoningiz yoki пылесос qilayotgan jarayoningiz anchaga tezlashadi va uni мощный roq qilib beradi. Xuddi shu пылесос agarda sizga ham yoqib qolgan bo'lsa, kimga va qayerga murojaat qilishni bilasiz aynan xarid qilish uchun. Hammanglarni do'konimizda kutib qolamiz.